Yig'laganmisiz yo? Ha, yo'q, yig'laganman. O'zingiz yig'lab bergan? Hozir ham yig'lab. Реально anaqa nimadirlar tomizmasdan a? Nimadirlar tomizishadi, agarda tez yig'lab bermasangiz. Siz holatga kirishingizni it kutmaydi u yerda. Ssenariyni o'qib, yig'laydigan joyi "Yig'la" de, tepangizda "Yig'la" deb tursa, yig'lash shunaqa qiyin. Bo'ldi, qiling, yig'lamang deb. Holatga kirish kerak odam, просто так yig'lashingiz kerakda, tezdan yosh oq. Agar yig'lolmasangiz, turishadi tepangizda. Piyozni olib kel, специальный narsa tomizishmaydi. Ko'zingizni зрения si ketadimi u? Гримёр. Nima? Piyoz? Да, реальный piyozni suvini yig'lolmagan vaqtlarim bo'lgan и piyozni suvini tomizganman ko'zimga, tushunasizmi? Man o'ylamagan ekanman o'sha paytda, mani зрения m ketsachi, ko'r bo'lib qolsamchi, просто man Как ishim- minimum неприятно. Неприятно ham yo'l o'ynash kerak. Naftizin paftizin tomizsa ham nimadir bo'lib ketadi-yu. Nimaga piyoz borku, naftizin olib kelish kerak? Siz jinnimisiz? Pul ketadi. Ovqat do'kon yaqinroq Aktyor ham bo'lgan. odammi?